parametrli tenglamalar sistemasi demak biz bugunbi e, bugungacha tenglamalar sistemasini qanday ishlashni o'rganayotgan edik ana yani endi parametrlar qatnashgan e, sistemani ishlashni o'rganamiz undan oldin biz quyidagi sistemaga e'tibor e, beraylik bizga ikki x qo'shilgan uch yr barobar yetti va to'rt x qo'shilgan olti yr barobar o'n to'rt sistema berilgan bo'lsa demak misollarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin e'tibor beramiz agarda bizga savol bergan bo'lsa Yuz tenglamalar sistemasini yeching yoki tenglamalar sistemasi nechta yechimga ega degan savol berilgan bo'lsa qanday ishlardik xo'sh ayirish usullari yoki o'rniga qo'shish usullari ishlagan taqdirimizda ham demak ayirish qo'shish aniqrog'i qo'shish usullai ishladiganimizda ga ko'paytirib ikkala tomoni ayirib boradigan bo'lsak 4x qo'silgan olti ygrik to'rt x qo'shilgan olti nol barobar nol tenglik hosil bo'ladi biz buni oddiy chiziqli tenglamalardan umuman olganda ixtiyoriy tenglamalarga nol teng nolt hosil bo'ladigan bo'lsa deyishimiz mumkin bu tenglamalar sistemasi kning ixtiyoriy qiymatida o'rinli bo'laveradi ya'ni xga nima qo'ysak ham baribir berilgan noma'lum qisqarib ketib tenglama yechimga ega bo'lib qolaveradi bundan tenglamalar tenglama cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi sistema bo'lganda tenglamalar sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi deymiz xo'sh xuddi shu holatda koeffitsientlarga e'tibor beramiz ya'ni koeffitsientlar deyilganda noma'lumlar oldida turgan sonli ko'paytuvchilarni aytamiz ya'ni ikki va to'rt demak birinchi tenglama olti ikki ikkinchisiesa to'rt uch olti va ozod sonlar yetti va o'n to'rt ana endi shularning nisbatiga e'tibor beraylik nisbatiga ya'ni ularning bo'linmasiga deyishimiz nisbatlar bu ham 1/2, demak 1/2 ikki ko'rinib turibdi o'zaro nisbatlar teng bo'lib qoldi bundan xulosa qilishimiz mumkinki agarda bizga e, parametrli tenglamalar sistemasi berilgan bo'lsa o'sha sistema cheksiz ko'p yechimga ega bo'lsin deyisa o'sha barcha koeffitsiyentlarni nisbatini o'zaro teng qilib ishlaymiz xo'sh ana endi qolgan holatlar ham xuddi shunday ko'rinishda misollar ko'rishimiz mumkin misollarda lekin biz birdaniga umumiy holda ko'rishda davom etamiz ya'ni umumiy holda deyilganda nima bizga a bir a bir x qo'shilgan b bir barobar s bir demak tenglama sistemasi birinchi tenglama bo'lsin ikkinchisi esa a ikki x qo'shilgan e, b ikki y barobar c ikki ko'rinishdagi sistema tenglama berilgan shu tenglama sistemasida a bir b bir yoki s bir yoki bo'lmasa a ikki b ikki s ikkilar o'rnida qanaqadir parametr ya'ni qanaqadir ularning o'rnida orada harf keladi va savollarni e, qachon cheksiz ko'p yechimga qachon bitta yechimga qachon yechimga ega bo'lmaydi degan savollar qo'yiladi xo'sh birinchi holatga qaraymiz ya'ni birinchi holatda tenglamalar sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'lsin deyilsa nima qanday shart bajarilishi kerak biz yuqorida ko'rdik ularning nisbatlari ya'ni koeffitsientlar mos koeffitsientlar nisbatlari o'zaro teng bo'lgandagina bu tenglamalar sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi endi ikkinchi holatda qachon e, bitta yechimga ega bo'ladi desa bitta yagona yechimga bo'ladi desa bir o'zaro demak koeffitsientlar e, teng bo'lmasa bo'ldi e, bu sistema bitta yechimga ega bo'laveradi va uchinchi e, koeffitsienti ya'ni sonning e, nisbati bu yerda umuman bog'liq emas teng bo'lsa ham teng bo'lmasa ham test tenglama yechimi kelib chiqaveradi faqatgina birinchi va ikkinchi ya'ni x va ygrklar oldidagi koeffitsientlar nisbati mos ravishdagi nisbati o'zaro teng bo'lmasa bo'ldi va uchinchi holat uchinchi holat hola yechimga ega bo'lmaydi ya'ni bo'sh to'plam holat qanday bo'lishi kerak xo'sh e'tibor beramiz bir birinchi demak x va y olti koeffitsientlar o'zaro nisbati teng bo'lishi kerak ozod son koeffitsiyenti esa teng bo'lmasligi kerak shu holatdagina tenglamalar sistemasi yechimga ega bo'lmaydi ana endi biz hamma shartni ko'rib oldik shu shartlarga doir shu holatga doir e, misollar ko'ramiz xo'sh mana misollarni yozib oldik ko'rib oldik ana endi misollarning shartiga e'tibor beramiz birinchi misol shartini yozadigan bo'lsak xo'sh Koş, 3 x qo'shilgan 6y barobar k ga va 9 x qo'shilgan 18 y barobar k 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa bizdan so'ralgan sistema qachon cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi deyilgan sistema cheksiz ko'p echimga ega bo'ladi degan savol qo'yilgan cheksiz ko'p ko'peychimga bo'ladigan shartni qaraymiz demak barcha koeffitsientlari mos koeffitsiyentlarni nisbati o'zaro teng bo'lishi kerak ekan xo'sh barcha koeffitsientlarni ko'ramiz demak uch taqsim to'qqiz teng bo'lishi kerak olti taqsim o'n sakkizga va bu ham teng bo'lishi kerak k taqsim k plyus birga bu ikkalasini tekshiradigan bo'lsak bir taqsim uch bu ham bir taqsim uch demak o'zaro tenglik qanoatlantiradi ana endi ixtiyoriy bittasiga yo ikkalasi ham qiymati bir taqim uch bo'lganligi uchun shuning uchun farq qilmaydi yo bunga bunga tenglashik umuman olganda ikkalasi ham bir taqsim uchga teng ya'ni k taqsim k plus birimiz bir, bir taqsim uchga teng bo'lishi kerak 3-chi nisbat ham teng bo'lishi uchun ana endi bundan k ni topish qiyin emas 3 uchni ko'paytiruch k barobar k plyus k ni topib oladigan bo'lsangiz k 1 bir taqsim ikki kelib chiqar ekan xo'sh javob C javob bo'lyapti K ni o'rniga 1 taqsim ikki qo'yadigan bo'lsangiz bu sistema cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi xo'sh ana endi ikkinchi en holatdagiga ka qaraymiz xo'sh ikkinchi holatdagi misolga qaraymiz bizda savol qanaqa berilgan e, sistema berilgan sistema yagona yechimga bo'lishi kerakligi ke so'ralgan sistemani yozib olamiz k x qo'shilgan to'rt y k x qo'shilgan to'rt yr barobar to'rtga va uch x qo'shilgan y barobar birga bo'ladigan bo'lsa sistema k ning qanday qiymatida yagona yechimga ya'ni bitta yechimga ega bo'ladi deymiz bitta yechimga ega bo'lishi uchun birinchi koeffitsientlar o'zaro teng bo'lmasa bas o'sha yetadi ya'ni k taqsim uch teng bo'lmasligi kerak to'rt taqsim birga bundan xuddi teng emas ham xuddi shu tengdek ifoda k teng emas o'n ikki kelib chiqadi ya'ni k o'n ikki bdan tashqari kga ixtiyoriy o'n ikki bo'lmagan ixtiyoriy son qo'yadigan bo'lsak ya'ni ixtiyoriy haqiqiy son qo'yadigan bo'lsak bu tesema yagona bitta yechimga ega bo'lib qolaveradi xo'sh bu yagona yechimga cheksiz ko'p yechimga ko'rdik. ana endi yechimga ega emaslik shartini ham ko'ra qolaylik sistema berilgan sistema shartini yozamiz a kvadrat x qo'shilgan 3 y barobar 3 va 3 x qo'shilgan y barobar 4 e, sistema Ə, aning qanday qiymatida yechimga ega bo'lmaydi ya'ni bo'sh to'plam xo'sh e, yechimga ega şa, bo'lmaylik bo'lmaslik sharti qanaqa edi demak birinchi koeffitsientlari mana ko'rishimiz mumkin teng va uchinchi koeffitsient nisbati u teng bo'lmasligi kerak xo'sh a kvadrat taqsim uch teng bo'lishi kerak uch taqsim birga ammo teng bo'lmasligi kerak uch taqsim to'rtga xo'sh mana bu yerda ko'rinib turibdi o'zi uch taqsim bir uchga teng to'g'ri bu demak uch taqsim to'rtga teng emas bu teng emas shart qanoatlantiradi ana endi mana bu tengdan ani topib olishimiz kerak a kvadrat barobar to'qqiz kelib chiqadi bundan a barobar plyus minus uch kelib chiqyapti xo'sh e'tibor beramiz e, bu holatda mana shu teng emas shartida e, agar bu a kvadrat taqsim uchni bu e, teng emas qilib ishlaganingiz taqdiringizda a teng emas plyus minus ikki taqsim uch kelib chiqaradi e, bizda esa a teng pilyus minus uch chiqdi ana shunda e, bittasi teng emas bittasi teng chiqib qolganda ya'ni misol shu misol shunga o'xshash misol ishlaganimizda a barobar qanaqadir bar, to'rt va a teng emas to'rt buni ishlaganimizda emas to'rt kelib chiqqanda biz teng emas shartidi ko'proq e, demak qanoatlantiradi deyishimiz mumkin ya'ni biz a ni to'rt qilib olmaymiz teng emas tengemaslik bosib ketadi deyishimiz mumkin qaysidir ma'noda demak a plyus minus uch bo'lyapti hozirgi misolda bu demak parametrli tenglamalar sistemasi edi uning bitta yechimga cheksiz ko'p yechimga va yechimga ega bo'lmaslik shartlarini ko'rdik ana endi bitta narsa esdan chiqibdi xo'sh bu tenglamalar sistemasini tashkil qilgan tenglamalar chiziqli tenglamalar ya'ni ularning grafiklari to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi o'sha grafiklar qanday holatda bo'lishini ko'ramiz birinchi holatda cheksis ko'p yechimg bittasi agar ko'k chiziq bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi demak orange deymiz shunaqa rangda bo'ladigan bo'lsa ularni belgilayman shu rangda ularning grafiklari ustma ust tushadi ya'ni ustma us tushganda ular chekko yechimga ega bo'ladi qachon bitta yechimga ega bo'ladi desa ular demak bitta yechimga ega bo'lganda ular bitta nuqtada kesishadi va qachon yechimga ega bo'lmaydi desa ular demak hech qachon kesishmaydi ya'ni ular parallel bo'ladi deymiz demak parallel bo'ladi bu holatda u sistema yechimga ega bo'lmaydi demak tamom shu bilan darsimiz